Assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar, mana bu keyingi obyektimiz ham mana bitish arafasida turibdi. 2 soat, 3 soat ish qolgan. Bu yer o'zimizning Pazarg'omda Timurxo'ja mahallasida qilingan bo'lishimiz. Mana 1,5 etaj. Bu yerda eroncha fasonda bu yerda ham. Bu yerda darvozaning chetlariga sal boshqacha fason qilishadi. Bu shofi qora bo'ldi. Shofi qora, ustida eroncha fasonda. To'g'risi shunday ko'chadan shunday kelib qaraganda hech kim buni o'zi gepga klinker yukkamini o'ylamaydi. Chista g'ishtdek ko'rinib turibdi. Uzoqdan qarang, ko'rinish chista g'ishtdek ko'rinib turibdi. Bu yerda yana bir nimaga e'tibor qilishlaringiz kerak, qalinligiga. Bu qalinligi juda 3 mm, bu g'ishtchamiz 3 mm dan bir chiqib turadi qalinligi, qalin bo'lib turib. Silliqligi ham standartligi juda ajoyib. Ustalar ham juda chiroyli qilib yopishtiribdi bu yerda. Endi yana ham aytaman, hamma narsa ustaga bog'liq. Bu material chiroyli qilib chiqarib, chotki va idealni qilib chiqarib berganim bilan ham usta normal yopishtira olmasa, bunday chotki zo'r bo'lib chiqmaydi. Bunaqa darajada effekt bermaydi-da. Bu juda ajoyib chiqibdi hozir. To'g'risi material olib tashlagan edim, bu yerga umuman kela olganim yo'q. Shu o'rtada hozir bitgan holatida keldim. Juda ajoyib, juda chiroyli chiqqan. Bu yerda darvozaning chetlariga mana bunaqa qora mramordan foydalandik. Bu ham gepga kaminda o'zi hech qanaqa boshqa narsa emas. Oq projelka, oq tomirchalari bilan xuddi qora mramor fasonda bu. Qora mramor toshga o'xshaydi. Buni asli buni ham ichidagi buni tarkibini aytib o'tay. Buni tarkibi stiklohaus bo'ladi. Stiklohausga chista mramor toshni maydalanganidan mana shunaqa fason qilinib, shunaqa ishlov beriladi. Bu mana bu ham bu g'ishtcha fason ham mana shu ham chista mramor tosh bu. Chista mramor toshni o'zi shundan mana shunaqa fasonlashib chiqariladi. Tagida qog'oz yo boshqa narsa emas. Bu hamma sinovlardan o'tib keldi. Issiqda ham, sovuqda ham hammasini ko'rib keldi. Juda ajoyib, sifatiga, rangi o'zgarmasligiga garantiya bor. Hech qanaqa rangi o'zgarib qolgan g'ishtchalar har xil chani bo'lib qolib, yo o'ziga qanday chang bunaqa bo'lmaydi. Chang bo'lgan taqdirda ham bemalol bo'lgan karcherda ham, shlankada ham bitta yo'lsa mana shuni tinch holatga qaytib kelaveradi. Hech qanaqa o'zgarish yo boshqa narsa bo'lmaydi. Darvozaning cheti bir kattaroq nima qo'ying, darvozaning chetiga mana shunday polностью o'zi plaster chiqqan edi u darvozaning chetiga. Shuning uchun mana shunaqa qora mramordan foydalanib shuni chiqardik darvozaning chetiga. Tepalarga hammasiga uголок qo'yildi, tilorangli uголокlar. Burchaklarga tilorangli uголокlar qo'yilgan. Bu endi mana shu g'ishtchani rangiga juda mos kelgani uchun hamma joyga mana shunaqa tilorangda uголок qo'ydiryapmiz. Ichkariga kirib, ish jarayoni ketyapti. Bu oldi tomoni. Bu oldi tomoni. Oldi tomonda ham bu общий hisoblaganda где-то 160 kvadrat edi tomon bu. 160 kvadrat. Sokullar bilan 170 ga boradi. Sokullar 170 kvadrat общий. Bu yerda mana shunaqa versachilardan foydalandik. Oqman, tagi oqdan ustiga qora projelka bo'lgan versachidan foydalandik. Sokulga mana shunaqa qora mramor fasonda. Qora mramor fasonda bu yerda ham oq chiziqlari bor. Mana bu shof bilan shofni ham oq qilganmiz. Shuni bir-biriga ulanib ketish uchun mana shunaqa shof oq bo'ladi. Mana shunday holatda teriladi soqilimiz. Bo'lmasda ustiga mana shunday hozir qo'yilib chiqyapti. Bu yerga ham qora mramor fasonda qo'yilib chiqib, kesilib, tugagan yo'q bu yerda. Bitta kamchiliklar bor. Bitta joyda misol yopishtirib bo'lgandan keyin qayerdir yoqmaydigan bo'lsa, mana kesib almashtirib yuborish shunisi bor bunda. Murakkab muammo emas. Bu yerga keladigan bo'lsak, bu narxiga keladigan bo'lsak bu yerda gepga kamin mana shu iroqcha fasondagi buni lubarangda chiqarishimiz mumkin. U klient xohlagan vkusiga qarab lubarang. Xohlasa seri, qora, tagidagi shofini boshqa qilish mumkin, ustidagi g'ishtchani boshqa qilish uchun umuman muammo yo'q. Rang bo'yicha sokulda ham hech qanaqa muammo yo'q. Bu yerda bu narxiga keladigan bo'lsa, 1 kvadrat 80 ming so'm. Unga nimalar qo'shib beriladi? 500 gram kley qo'shib beriladi 1 kvadratiga. Ustidan urilayotgan lak qo'shib beriladi. Versachilar 1 metr 20 ming so'm. Sokulni variantlardiki, mana bu mana shunaqa fasonlardiki 60 ming so'm. Agar mramorni fason bo'layotgan bo'lsa, bular hammasi 80 ming so'mdan bo'ladi. Bunaqa fasonlar 60 ming so'm sokulni variantlar. Bu 80 ming so'm, 20 ming so'm metr. Bunga ham o'zini kley qo'shib beriladi 1 kvadratiga 400 gram 60 minglikka. Ustidan urilayotgan lak qo'shib beriladi. Samarqand bo'yicha dastavka ham ichida. Agar boshqa viloyatlardan zakaz qilamiz deydigan bo'lsangiz, boshqa viloyatlar 300 kvadratdan ziyod bo'layotgan bo'lsa, unga ham dastavka qilib beramiz. 300 kvadratdan ziyodga boshqa viloyatlarga.
Tak, nima deymiz yana shu? Bemalol aloqa chiqaverasizlar shu pastdagi nomerlarga, Telegram, WhatsApp hammasi ishlaydi. Yana shu sohani o'rganmoqchi bo'layotganlar bo'lsa ham aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Termopanel, gibka kamin, tomlar ustiga gumboz bosish kerak bo'layotgan bo'lsa, ularga ham bemalol aloqaga chiqaveringizlar. Shu pastdagi nomer Telegram, WhatsApp hammasi ishlaydi. Hammangizga katta rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.